Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar Abbas Official kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi video roligimda obunachilari 50 mingdan oshiq o'zbek blogerlari haqida aytib o'taman. Qanonda ketdik, ko'ramiz. Beshinchi o'rinda Backlogs 166 videosi bilan 54783 beshinchi o'rinda. Ayubxon 346 video 65275 podpischiga bilan 4-chi o'rin. Texnoolam 170 video 103539 podpischiga bilan 3-chi o'rin. Va hammangiz taniydigan Uzbom TV admini Hamrakulim Nuralim 310 video 142953 podpischigi bilan 2-chi o'rin. Mana ko'rib turganingizdek, o'zbek blogerlaridan birinchi o'rinda turadigan 24 soat TV 761 videosi bilan 183563 podpischiga bilan 1-chi o'rin. Video roligimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, yoqmasa, dislike va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.